Assalomu alaykum, Novvoy akalar. Mana apparatlarimiz tayyor. Kimga shunday apparatlar kerak bo'lsa, mana Moskvaga chiqib ketyapti turgan apparatlarimiz hammasi bir xil, mana shu guldan заказ qilishdi. Xudo xohlasa, bu gullarni trendga chiqaramiz. Mana kompressor, ikkita motorli kompressori bilan Moskvaga ketyapti. Ikkita motorli kompressor, Qo'qon patir chekichi guli bilan Orenburgga ketyapti. Bu ham shunday ikkita motorli kompressor, 300 grammli nonga bu gulimiz. Bunimiz 350 grammli обычный nonga, mana bunisi 500-550 grammli Qo'qon patirga. Bunisi ham xuddi shunday 300 grammli nonga. Kimga shunday apparatlarimiz kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar.